Jilsa kirib olamiz. Bu yerda shu logolar ko'rsatib qo'yiladi. Bu yerda shu kodni kiriting so'zi chiqadi. Shuning uchun logoni qo'yish uchun avval biz Google'ga kirib olamiz yoki Telegramga. Hozir telefonda internet yo'q, shuning uchun buni interneti bor telefonda qilsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'sh, bu yerga Dalskits logo Telegram kanaliga kiramiz va bu yerdan davlatlar yoki bo'lmasam Superliga, La Ligalarni birontasini bosamiz. Bu yerda men Real Madridni tanlaganman. Keyin mana shu yerda ochiqcha bir yerni bosamiz va nusxa olishni bosamiz. Bu xotirga nusxa olindi deb yoziladi va Dalsaga kiramiz. Bu yerda logoni kiriting so'zi chiqadi va bu yerda bu so'zni ustiga bosib turamiz va pass so'zi chiqadi. Agar ingliz tilida bo'lsa, pass so'zi chiqadi. Keyin bu yerda kiritiladi parol, confirm tugmasi bosiladi. Hali aytganimdek, o'zimda internet yo'q, shuning uchun bo'lgani yo'q. Bu yerda qilingandan so'ng logo chiqadi.